Assalomu alaykum, hurmatli sayohatchilar. Bizani Inclusive in Group klubimizga a'zo bo'lsanglar, hamkor sifatida a'zo bo'lsanglar, sizlarni uy manzilinglarga shunaqa PQK karta keladi. Mana hamma partnyorlarimizda bor bu karta. Bu kartani qulayliklari: butun dunyoda ishlatsanglar bo'ladi, shaxsiy xarajatinglarga. Har bir davlatda ishlatsanglar, o'zi davlatni pul birligiga qarab kartani o'zida konvertatsiya bo'ladi. Bemalol yoqilg'i quyish shoxobchalarida, restoranlarda, развлекательный joylarda ham bemalol foydalansanglar bo'ladi. Mana kompaniyamiz brendi tushirilgan bizani Visa kartamiz. Hattoki yaqinda bo'lgan sammit, Bishkekda bo'lib o'tgan sammitimizda biz buni bemalol restoranlarda, o'z ehtiyojimizga qarab magazinlarda ham ishlata oldik. Bemalol, ishonchli, qo'rqmasdan kirib a'zo bo'ling va hamkorlikda shunaqa dollarlarda oyliklar olish hammangizga nasib qilsin. Hammani Visa kartalari dollarlarga to'lsin. Klubimizga barchangizni taklif qilamiz.